Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 6-noyabr haftaning dushanba kuni sizlarga o'rtoqlar sotiladigan 2 dona mamlaqa toza qolli buqachalarimiz bor. Shularni obzorini ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum. Ha, Odil qalaysan? Yaxshi. Zo'r. Ha, Xudoga shukr. Ana. Mana. Mana ko'ringlar. Balo bo'lib ketgan. O'rtoqlar Toshkent shahar Yunusobod tumani Shuka degan xonadonlardan video obzori qilamiz inshaalloh. Oyoqlarini e'tibor beringlar, oyoqlar. Hamma narsasi kelishgan, to'sin. Baqvat. Mana bunisi ham shunaqa. Olgan bunisi ham. Mana. Buni qarang. Mana. Baqvat. Ketdi mana. Ha. Yurg'iz, bu yoqqa yurg'izlar. Bo'l, qo'yar, qochib turing. Ketdi. Mana ko'ringlar. Baqvat, tani joni sog'. Yebishi yaxshi. Ha, mana orqasidan olib qo'yman bunisini. Mana qara. Orqalari dumma savorgan. Ha, ko'ringlar. Ha. Ovqat ko'tgan odam, endi bir mahal sut sutdan chiqazoramiz. Qoroylik bo'lishdi bular. Bu proyektni tokiga bir oberuvdi o'zimiz. Qani qochib turing. Sotadigan bo'ldi, kecha olib keldim. Bular narxlari nech bo'ldi, dastavkalari qanaqa? Bo'ldi, sen o'yindan chiqib tur, bular yursin. Epadromni postigacha olib beramiz, bu yoqqa parkat sentrigacha, ko'prigacha. Aha. Xo'sh, bularga ikkalamizga 19 million pul so'raymiz, kami bor. 19 ay kami bor. Kami bor. Turburchiligini qaranglar, to'rtta oyog'i to'r xil harakatlanadi. 2 kilo bir joyda sotiladi hozir. Aha. 1 kilo bir joyda o'sgan ekan-da. Mana. O'zgarmayapti. O'zimiz sotganmiz shu insonga. Bir oylikda sotildi, kecha sotaman deb olib keldim. Mana. Buni tashakini tepaga solib shuna bola. Tepaga solib qo'y. Bo'lmayotgan o'chmagan. Endi bir mahal chiqib chiqazamiz o'zimiz. Mana. Mana orqasida o'qlar. Turmushingizga qarang orqalari. Ha, vabshe zo'r zo'rlar. Hurmatli obunachilar, 19 million kami bor. Dastavkasi bu yog'i parking sentrigacha, bu yog'i ipodromgacha. Yangi yo'q. Yo'q, deyishlari hozir. Mana. Istaqalarini ko'rsatamiz hozir. Urib tashlaydi. Hamma narsa sog' salomat. Akamizga pul kerak ekan, sotdilar. Ha, ketdi, sal zarurat ekan, sotdilar. Belini ko'raylik ikkalasini ham. Belar tinim. Ha, orqalardan olib qo'yinglar, Odilboy mana. Orqasidan. 19 kami bor? 19 kami bor. Kelishtirib beramiz, azib unutib beradigan joylari bor. Hurmat. Qo'lini bo'yi 1.3 chiqdi. Aha. 10 qo'lning bo'yi 1.5 chiqdi. 10 tarasi o'lcha beramiz, ha. Hurmatli obunachilar, xullas 98 limidan 077 57 57 raqamlarimizga telefon qilishingiz mumkin. Telegramda murojaat uchun 88 limidan 487 45 88 limidan 657 57 57 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Telefon hamma narsa yotgan ekan. Bo'lsa azgina telefon berib ko'rsatamiz, bo'lmasa qo'yamiz. Yana bir narsani eslatib ketamiz, hurmatli obunachilar, bunda boqish o'zi bo'lmagan. Boqqanga ming rahmat. Bizdan olganlar toza qonli. Zotki ikkalasi ham yariydi. Niyat qilib hol halitdan boqib tarbiyalasanglar, bu yog'i zo'r. Chunki bular 4 oy. Mana qaranglar, orqalari dumma zo'lgan, qani. Dumma zo'lgan. Zo'r. Aqdar olmasin. Selos terib ko'rsatib beramiz. Selos yotibdi mana. Aha. Mana ol bularni. Orqalarini ko'ringlar, baqvatligi. Mana buni yuzini ololmadik. Mana. Poni klimit kontrol dedi. Hammasi narsani yeydi. Mana. Holati sut bermasa ham bo'ladi.
شرط مس. اشتغل ارزو. لیگ نرخ زور. 19 میلیون. اوت بردیم جای بار دستر کلار پارکینگ گشت دیکن. بیاگ ینگول گشت دیکن. اگر واقع دیگه وادی دیگه کلار مزه گه. وادی گه وادی پیتگی گشت. واقع دیگه کلار مزه گه. ای پدرم سابراهیم پیتگی گشت دیکن. آرتو چونه تو رمزه. شهرش دی بیپول دی دستر که. 88 میلیون 487 4 تا 5 رقمی مراجعه کردید ممکن سوق سلامت بوریگ ساخت نگیمی؟ یوق بونه انا کورت اودر انا کیتا بیت کاتتا آلامی من پولم یتمیدی دیدیلی بولدی با من کیتا بر خل بر لیکن بر جای ساتلاده شونه میتو اتکن اویالارنی کوریدا اویالارنی حقیقتا توسن آیا من باقبت ماشین همچه قدل اگه نبادا بکن قسق کن بزن یان دیگه بارو کسی نلیگی رسم بارو اوزینی هم بارو رسم هم سر آله بودم کنی که بزن یک غیر آله من آغاز کستیم هستم اوزگرش بیارم زور اتک کستیم هستم مرقه دردن اویالرین بقوت ایت بارو شو رحمت بیمالا خونگ را قلشیلی ممکن